Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazmlik YouTube kanalimizning obunachilari. Bizda bugun sizlarga noturar binoni ko'rsatib boramiz. 1700 nechadir kvadrat taxmin aytib turibmiz. Hozir sizlarga aytib o'tamiz, danishtirib video davomida. 28-64 metr kvadratda joylashgan noturar bino, ya'ni endi yer o'rni desak ham bo'ladi, noturar bino. Bilasizlar, bu yerlar endi promzona deb aytiladi, lekin hozirgi kunda aldalarimizda mana hovli joylar qurilib turibdi ekan. Bu tarafdan ham endi bu yerlarni ko'pchilik yurtdoshlarimiz uchun biladi. Lekin bize sotuv chiqargan noturar binamız, Allah xolasa 1792 indi hisoblab ko'rganimizga qarab aytganimizda yana aldini ko'ringlar, yana shu yana shipir tugagan yeri bor. Shu yerdan to transformator turibdi yana bu yon tarafda. Yo'llar ko'rganlaringizdan shu darvozadan giriladi. Allah xolasa bu yerda endi novg'a mo'ljallangan, endi qarovulxonasi, endi bu yerni o'zi olgan odam. Bu yerda masalan sklad atgan, ana undan tashqari bu yerda yana xolodilnik kuramizda ham maqsadda qilingan ekan bu yerlar. Agar ana xolasangizlar, sizlarga shuning katta, ya'ni noturar binomiz, yana qaranglar, shuda yana xolodilnik kursangizlar bo'ladi yoki bo'lmasa skladmi? O'zlaringiz o'ngingizga qarayverasizlar. 28-64 metr. Mana, bu yerda hozir qarovulxonasi bor. Bu yerlar shipir qilingan ekan, yo bu yerlarda navislar qilingan, bu yerda hayk ishlab chiqaradigan katta aborujinalar bor ekan. Endi ular sizlarga shartmi shartmasmi bilmayman. Bemalol telef aytasizlar, agar sizlarga bu lokatsiya ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar, xudo xolasa kelib ko'rsatamiz, ma'qul bo'lsa oldingizga o'tkazib beriladi. Hech qanday muammosi yo'q, dokument hamma hujjatlari bor. Asosan aytib o'tganimiz, shahar prokuraturasi orqasida mana ko'rib turganlaringiz 1700 metr kvadrat. 28-64 metr kvadratda. Sen ne deymiz? Eğer kızık bo'ladigan bo'lsa, shundan yer o'rnilar, ya'ni binolar kızık bo'lsa, telefon aytaverasizlar. Ekranda nomerlarimiz duradi. Agarda sizlar ham shunday uyingiz, joyingiz bo'lsa sotiladigan, bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar, bizlar bilan uyingizni tezroq sotasizlar. Sen ne deymiz? Videorolikimizni yakunlashdan oldin aziz do'stlar, yana bir yangilikimizni aytib o'tali. Agarda siz tadbirkor bo'lsangiz, biznesingiz bor yoki bo'lmasa endi boshlayotirsiz, noldan boshlayacak bo'lsangiz, bizani SMM xizmatlarimiz ham bor. Xudo xolasa yo'la qo'yildi. Bemalol telefon qilasizlar. Agarda ana noldan bizani profilimizni yuritib ber desangiz, yuritib beramiz xudo xolasa. Uning xizmatlar kerak bo'lsa ham ekranda nomerlarimizni bemalol ura olasizlar. Asa yakunlaymiz, sog' bo'linglar.